Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana shu ba'zi bemorlarimiz telefon qilib so'rayapti. Yo'tal qiynayapti, tomog'im qichishib yo'talyapman deb. Odatdagidek avvalo biz bu borada shifokorga murojaat qilishni tavsiya qilamiz. Albatta zamonaviy tibbiyot xizmatlaridan samarali foydalanish kerak. Lekin surunkali bu davom etayotgan bo'lsa, oddiy uyda ham buni xalq tabobati yo'li bilan davolashni yo'lini men mana YouTube kanalimizda bir nodir kitoblardan she'riy qilib tushuntirganman. Mana qarangki, bundan 10 kun oldin o'zimda ham paydo bo'ldi. Shu ichimdan kelib qilib yo'talish, tomog'im qichishib, keyin o'zimni o'sha ko'rsatuvimni amaliyotda o'zim qo'llab ko'rdim. Birinchi galda mana bu isiriq deydi, birovlar Hasan Husan deydi, birovlar adrasma deydi. Xullas mana ko'rsatyapman. Shuni aytaylik, bir qism pastdan bu yoqdan olib, sindirib olib, bir qismini mana bu kastrulga solib, 2 litr suv solib, past olovda 1 litr qolguncha qaynatasizda. Xo'p, demak buni suzib olib qo'yib, 3 mahal tomoqni chayib g'ara-g'ara qilib turasiz. 2 kun shundoq qiling, butun yo'tallar to'xtaydi. Ozgina ichingizga ketsa ham hech zarari yo'q. Shu bilan birgalikda endi hozir anjir bozorda topilmaydi o'ylashingiz mumkin. Yo'q, kechirasiz, mana shunaqa baraka topsin. Dehqonlarimiz anjirni mana shunaqa quritib, qoq qilib, mana shu holatda sotyapti. Buni olib keldim men ham. Bir 10-12 tasini sekin olib turib, kastrulga solib, bir 2-2,5 litrlar suv solib, 1 litr qolguncha qaynatdim. Mana bunday bir yaxshi kompot bo'ldi. 3 mahal ovqatdan keyin buni ichib turdim. Mana hozir yotishdan oldin yana bitta ichdim. Yo'tal tamomila yo'qib ketdi. Yo'talmayapman, Xudoga shukr. Tomoq qichishlarim yo'qib ketdi. Boyagi o'rischa so'z ishlatamiz. Dixaniyasi ochilib ketdi deydi-ku, dixaniya ham ochilib ketdi. Havo yo'llari ochilib ketdi. Ovozim jaranglab turibdi mana. Demak, xalq tabobati albatta juda ham yaxshi, lekin yana bir bora aytaman, bu hamma kasallarga bir xilda ta'sir qilishiga kafolat bera olmayman. Chunki organizmlar har xil. Avvalo lorga borish kerak. Lor doktori bo'ladi, tomoq, quloq, burun doktorini lor deydi. Mayli, ular ko'rsin, nimadir desin, davolash qo'lidan kelsa davolasin, beozorgina. Lekin shu bilan birgalikda donishmand xalq tabobatidan ham samarali foydalanayotgan ekanman. Boshdan o'tkazgan tabib deganday, sizlarga ham buni bemalol tavsiya etaman. Joningiz sog' bo'lsin azizlar. Bilasiz, telefonim ma'lum. Yana bir bora eslataman. +998 90lik 912 09 63 To'lqin og'a yoshlar uchun, To'lqinjon kattalar uchun, To'lqin jo'ra tengdoshlar uchun. Joningiz sog' bo'lsin azizlar. Bemalol telefonimga, telegramimga yozib murojaat qilishingiz mumkin. Yana qo'shimcha fikrlar bo'lsa aytaveramiz. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Bayramlarda, to'y marakalarda, farovon dasturxon atroflarida, yaxshi bir to'kin dasturxon atroflarida ko'rish nasib qilsin. Salomat bo'ling azizlar.